Bu yigit menga yaqinlashdi va jilmaydi. Ko'zlarida g'alati bir iliqlik, yashirin istak bor edi. Yuragim tez ura boshlaganini his qildim. U xotirjamlik bilan sochlarimdagi qonni artdi. Shu payt butun tanam titradi. Go'yo uzoq vaqtdan beri orzu qilgan, ammo ifoda eta olmagan bir lahza hozir sodir bo'lgandek edi. Barmoqlari yumshoq va iliq edi. U sochlarimni siladi, ko'zlari hech qachon mendan ketmasdi. O'zimni tiyishga harakat qildim, lekin yuragim mendan chiqib ketayotgandek tuyuldi. Lablarim titradi, nafasim tezlashdi. U buni mening holatimda his qila olarmidi? "Qo'rqma," dedi u past ovozda, qulog'imga pichirlab. "Men senga hech qanday yomonlik qilmayman." Bu so'zlar meni yana isitdi. Men o'zimni ishonchli odamga aylanib qolgandek his qildim. U qo'limdan ushlab, muloyimlik bilan meni o'ziga tortdi. Go'yo butun yuragim uning quchog'iga singib ketgandek edi. Uning nafasi yuzimga tegdi va yurak urishi qulog'imda jarangladi. Shu lahzada men hamma narsani unutdim. Qo'shnilar, odamlar, suhbatlar, faqat biz edik. U sochlarimni muloyimlik bilan tarab, lablarini yana peshonamga bosdi. Butun tanam titradi. Shuncha yillardan beri kutgan, ammo hech kim bera olmagan sevgimni topgandek his qildim. Qo'shnim meni yana o'ziga yaqinlashtirdi. Uning qo'llaridagi iliqlik tanamga singib ketganini his qildim. Go'yo yuragimda yangi olov yonib ketgandek edi. U yuzimni sekin siladi, ko'zlarimga tikilib qaradi. Ko'zlari menga chuqur kirib, yashirin sirlarimni topganday tuyuldi. "Sen juda go'zalsan," dedi u yumshoq ovozda. Uning so'zlari yuragimni eritib, muz ustiga quyilgan issiq suv kabi oqardi. Men unga tabassum qildim. Qancha ko'p kulsam, u shunchalik yaqinlashdi. Uning lablari muloyimlik bilan menga tegdi. Bu yumshoq teginish meni butunlay o'zgartirdi. Nafasim to'xtadi, hatto vaqt ham bir zum to'xtab qolganday tuyuldi. U jim edi va faqat qalblarimiz eshitilardi. Men o'zimni tuta olmadim. Qo'llarim uning yelkalariga o'ralgan edi. U meni mahkam quchoqladi. Shu lahzada ichimdagi barcha qo'rquv, uyatchanlik va xijolat yo'qoldi. Men endi uning qo'lida edim. U qo'llari bilan belimni siladi, sochlarimni yuzimdan uzoqlashtirdi va lablarimdan qayta-qayta o'pdi. Har bir o'pish, har bir teginish meni to'liq o'ziga ishontirdi. Men hech qachon bunday tuyg'ularni boshdan kechirmagan edim. U meni divanga yotqizdi va o'ziga yaqinlashtirdi. Qo'llarimiz bir-birimizni mahkam ushladi, go'yo uning ikkala oyog'i ham qo'yib yuborishni istamagandek. "Men seni uzoq vaqtdan beri sevaman," deb pichirladi u, "har kuni seni ko'rganimda ichimda olov yonadi, lekin buni aytishga jur'at eta olmadim." Bu so'zlar yuragimni butunlay eritib yubordi. Men unga qarab xotirjamlik bilan, "Men ham," dedim. "Men ham sen uchun yuragimga olov yoqdim." Uning ko'zlari chaqnab ketdi. U meni mahkam quchoqlab, "Bizni birlashtirgan tuyg'ular yana kuchaydi," dedi. U qo'llari bilan yuzim va bo'ynimni siladi. Har bir teginish tanamni titratdi. Uning nafasi issiq edi, men buni quloqlarimning orqasida eshitardim. Ko'zlarimni yumdim. Har bir lahza, har bir daqiqa abadiy davom etayotgandek tuyuldi. Uning qo'llarida o'zimni eng baxtli, eng erkin ayoldek his qilardim. Kech edi. Derazadan tushayotgan oy nuri yuzimizga tegdi, go'yo yashirin sevgimizni ko'rgandek. Uning qo'llari asta-sekin ko'tarilib, meni orqamga mahkam quchoqladi. Men uning bagrida butunlay g'oyib bo'ldim. "Meni tashlab ketma," deb pichirladi u, "sendan boshqa hech kimni xohlamayman." Men uning yuzini silab qo'ydim, lablarimda mayin tabassum paydo bo'ldi. "Men ham," dedim xotirjamlik bilan. "Endi sen meniksan." Bu so'zlardan keyin qalblarimiz butunlay birlashdi. Sevgining sehrli issiqligi, o'sha mayin teginishlar, o'pish va shirin so'zlar xotiramda abadiy muhrlanib qoldi. O'sha kecha yigit qo'lini tushirmadi. Men uning ko'kragiga suyanib, yuragimni ochdim. U sochlarimni siladi va sabr bilan lablari orasida ismimni takrorladi. U mening ismimni aytganda, go'yo yuragimni silab qo'ygandek tuyuldi. Biz uzoq vaqt jim o'tirdik. Faqat nafas olishimiz, yurak urishimiz va ichimizdagi yashirin tuyg'ulargina ovoz chiqardi. Men uning yuziga qaradim. Uning ko'zlari mehrga to'la, yuragi sevgi limoni edi. Bu nigoh meni yana eritib yubordi. U qo'llarini yuzimga qo'ydi. Issiqlik uning barmoqlari orasidan tarqalib, butun tanamni qamrab oldi. Ko'zlarimni yumdim, lablarim xotirjam titradi. U lablarimni oldi. Bu o'pish avvalgilardan chuqurroq, avvalgilardan ehtirosliroq edi. Men o'zimni butunlay yo'qotib qo'ygan edim. Endi faqat u meni boshqara olardi. U qo'llarini belimga o'rab, o'ziga yaqinlashtirdi. Men uning ko'kragiga suyanib, yuragining urishini his qildim. Uning urishi ham mening yuragim bilan birga urardi. "Sen men uchun eng muhim narsasan", dedi u xotirjamlik bilan. "Dunyo tugasa ham men seni yo'qotmayman." Bu so'zlarni eshitib, ko'zlarimga yosh keldi. Men unga qaradim va qo'llarim bilan yuzini silab qo'ydim. "Men seni sevaman. Sen mening taqdirimsan." Uning tabassumi menga barcha tashvishlarimni unuttirdi va butun dunyoni yoritdi. U qo'llarimni o'z qo'llariga olib siqdi. Men titradim, lekin bu titroq qo'rquvdan emas, balki cheksiz sevgidan edi. Jimgina otib borayotgan oy nuri bizni qo'riqlayotgandek tuyuldi. Biz o'zimizni unutib, faqat bir-birimizni his qildik. U meni quchoqladi, sochlarimni yuzimdan olib tashladi va qulog'imga shirin so'zlarni pichirladi, yuragimni yana eritib yubordi. "Seni kutishga arziydi", dedi u, "har kuni derazangdan soyangni kuzatib, yuragimni kuydiraman. Bugun sen men bilansan." Men tabassum qildim. Uning so'zlari yuragimga olov yoqdi va oshqozonimni shirin og'ritdi. Biz uzoq vaqt bir-birimizni quchoqladik, uzoq vaqt o'tirdik. Har bir lahza yangi tuyg'ular, yangi quvonch keltirdi. Vaqt qanday o'tganini sezmadik. Hatto kechaning tongga aylanganini ham sezmadik. Derazadan kirayotgan tong shabadasi yuzlarimizni silab turardi. Men sekin ko'zlarimni ochdim. Men uning qo'llarida yotgan edim. Yigit ham ko'zlarini ochdi va menga jilmaydi. O'sha paytda men hayotimdagi eng go'zal tongni boshdan kechirayotganimni his qildim. "Sen endi hech qachon yolg'iz bo'lmaysan", dedi u baland ovozda. "Sen men bilansan." Men uning qo'llaridan ushlab, lablarimni uning lablariga bosdim. "Agar sen shu yerda bo'lganingda, men dunyodan qo'rqmasdim", dedim. Sevgimiz yana kuchayib bordi. Har kuni bir-birimizni ko'rardik, birga yurardik, birga o'tirardik. Yashirincha uchrashsak ham, bu biz uchun dunyodagi eng katta baxt edi. His-tuyg'ularimiz kundan kunga chuqurlashib borardi va ehtirosimiz kuchayib borardi. Kunlar o'tar, his-tuyg'ularimiz yanada chuqurlashardi. Har kuni qo'shnim imkoniyat topib, meni ko'rishga shoshilardi. Yuragim tez urar, qo'llarim muzlab qolardi, lekin ko'zlarim quvonchdan porlardi. Uchrashuvlarimiz sirli edi, lekin qalbimizda hech qanday sir yo'q edi. Biz bir-birimizga butunlay ochiq edik. Kechqurun u yana hovliga chiqdi. Oy nurida uning katta qora ko'zlari yanada chuqurroq ko'rinardi. Men unga tabassum qildim, u ham tabassum qildi. Keyin u menga yaqinlashib, qo'limdan ushladi. "Sen mening baxtimsan", dedi u past ovozda. "Men bir lahza ham sen haqingda o'ylashni to'xtata olmayman." Men ham sen haqingda o'ylayman. Men har bir lahzani sen bilan o'tkazmoqchiman", dedim. Bu so'zlardan keyin u meni bag'riga tortdi. U sochlarimni yuzimdan olib tashladi va yumshoq lablarini peshonamga bosdi. Uning o'pishi butun tanamni titratdi. Biz uzoq vaqt jim turdik. Faqat nafasimiz eshitildi. Tun tinch edi, qorong'ulik bizni yashirdi, oy nuri guvoh edi. U qo'llari bilan yuzimni silab, ko'zlarimga qaradi. Ko'zlaridan mehr oqdi va men bu mehrda erib ketdim. "Seni bag'rimga olganimdan beri", dedi u xotirjamlik bilan. "Sen tabassum qilganingda dunyo menga yana go'zal bo'lib tuyuladi." Men tabassum qildim. Uning so'zlari yuragimni eritib, uni to'ldirdi. "Seni ko'rganimda yuragim titrardi", dedim xotirjamlik bilan. "Balki bu taqdirdir." Biz yana bir-birimizni quchoqladik. Vaqt o'tdi, lekin his-tuyg'ularimiz to'xtamadi. Har bir uchrashuv yangi hayot, yangi kuch olib keldi. U qo'limdan ushlab hovli chetidagi bog'ga olib bordi. Oy nuri bog' ustidan tushdi va u tinch edi. Biz yonma-yon o'tirdik. U qo'limni silab yuzimga qaradi. Men hech kimga hasad qilishga chiday olmayman, dedi u, seni boshqalarga tabassum qilayotganingni har safar ko'rsam, yuragim og'riydi. Menga hasad qilma. Mening yuragim faqat senga tegishli. Men hech kimni ko'rmayapman, hech kimni his qilmayapman. Faqat sen borsan, dedim tabassum bilan. U meni mahkam quchoqladi. O'sha paytda men butunlay erib ketdim. Uning qo'llari iliq, yuragi juda yaqin edi. Sevgimiz kundan kunga kuchayib borardi. Kunduzi biz odatdagidek yashardik, odamlar oldida hech narsa bildirmasdik. Lekin kechasi oy nuri ostida qalblarimiz uchrashardi. Har kecha yangi sevgi, yangi nafislik, yangi ehtiros olib keldi. U sochlarimni siladi va lablarimdan o'pdi, men esa uning qo'llarida erib ketdim. Sevgimiz har kuni ertalab men uning qo'llaridan ajralishni xohlamadim, u meni qo'yib yubormadi, lablarimdan qayta-qayta o'pardi. Lekin baribir tong otar va biz ajralishga majbur bo'ldik. Lekin biz kechqurun yana uchrashishimizni bilardik. Shunday qilib kunlar va haftalar o'tdi. Sevgimiz ertangi kunning quyosh botishi kabi yorqin bo'ldi. Hech qanday so'z, hech qanday to'siq bizni ajrata olmasdi, chunki qalblarimiz birlashgan edi.